hali ham O'zbekiston terma jamoasiga meni qo'shib olish kerak edi deb o'ylayman. O'zbekiston terma jamoasiga meni qo'shib olish kerak edi deyman. Balki hisob yanada yuriq hisob bo'lardi deb o'ylayman do'stlar, menimcha. O'zbekiston terma jamoasi Taysonni o'z terma jamoasiga qo'shib olish kerak deb o'ylayman. Talantim kuchli do'stlar. Normal o'yin ko'rsataman, normal futbol ko'rsataman agar meni terma jamoasiga qo'shib olsa O'zbekiston. Hali ham O'zbekiston terma jamoasiga Tayson, sen normal urush MMAga o'sha oktagonga normal urush ko'rsatding, juda zo'r ko'rsatding. Odilxonaga osilaverding, yaxshilab tayoq deding, chiqib ketdik. Endi futbolga osilyapsanmi sen? Tuyo hammomni orzu qildi deydi. Bor eshaging minib chilligingni o'ynab yuravergin. Nima qilasan? Butun o'sha O'zbekistonni bir xursandchiligi boshqasiga yana bir asabga o'ynaydigan gaplarni qilib. Musurskiy gaplarni qilib. Sen o'zing pasletni odamsan, oxirgi odamsan sen. Tish qo'ydirib ol undan ko'ra. Endi futbolni tichib bir aso qilmoqchimisan? Shuncha sharmana qilganlaring yetarli O'zbekiston, yetadi balkim. Chiqib olib internetga odamlarni asabiga o'ynab. Oldin o'zbek tilini yaxshi gapirishni o'rgangin sen. Tishini qo'ydirib ol. O'tirib ol, asabga o'ynab, kontent yig'asan. Stadion bitta o'tini bermaydi senga. Alla nariyoqqa tursin, stadionga kirishing nariyoqqa tursin, bitta o'tini bermaydi senga. Maysasini qo'lingga bermaydi. Ahmoq. Nima? Shuncha futbolchi bir sari, sen bir sarimi? Qancha mehnat qilib o'ynayapti bolalar. Ustidan kulgani qilyapsan sen? Ahmoq. Tentak mana. Dalboy o'rningni bilgan. Har narsaga tumshini tiqaverma. Seni prezidentimiz borib o'sha o'yinga qatnashdi. 3-0 ga Qatar urib tashladi. Sen kimsan sen o'zsan? Pong qilasan millat. Ahmoq pong qilib millat. Ko'tingni qissa yurgin. O Saturning san yana bitta Qoraqalpoqlik yibanota bor. Chiqib olib bilat odamlarni asabiga o'ynagan. Ahmoq. Men blog berib tashlaganman, uncha ko'rsatmadim. Apti basharasini ko'rsatmay, sizlarning asablariga o'ynamasin deb ko'rsatmadim men. Tayson ko'tin qisib yurgan.